Assalomu alaykum. YouTube kuzatib o'tirgan aka-ukalarimiz mana bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Kvadrosikl yangi namudda 60 ming so'm. Shahar tuzga kelgan. Motordan kubi turist kub. Yozilgan. Balonlar. Просто iki azakalar ukalar radio interes syomka qilyapman. Boshdan tomosha qilasizlar mana skor eshaklar. Orqa oldiga nechta skor tushakami? 5 ta bo'lsa kerak-da. Xitoycha men tushunmayman, mana shu priborga yozadi ekan. Kalk yo'q. Как mana elektron muravlat avlosiga chiqadi ekan-ku. Zapravka deyapti bu. Ходовой гаражный бахот ekan. Kabinasi ham bor. Ko'zi 1.30 ga 1.80. Kompressor ham. Bir ko'taringda ostini. Balon. Resorlar. Zatimiz. Dahshat ekan. O'zi ko'tarilyapti. Ikkita silindri bor ekan ostida, profil tayyorlangan jihatlari. Стойка безопасности. Стойка безопасности. Qo'yasiz. Shu qo'yib любой joyga ushlab. Страховка ham yo'qmi? Страховка. Стойка безопасности. Zat namozlari ham juda baquvvat ekan. Qanchaga ekan bu? Juklangan olsa. 1 tonnalab bemalol o'ynatib ko'tarsa kerak a? 2,5 tondan bemalol ko'taradi. Ko'taradi dedi. 2,5 tondan bemalol ko'taradi deyapti ekan mana. Utilita pustlar. Lekin summasi balandda buni. Narxi baland. Yosh nimalari bor, chiqilmas silinderlar. Bitta qo'yganda ham bo'lar-a? Kuchukka zo'r kelmasin deganda. Xullas mana shunday ekanda akalar. Ko'rib tomosha qilgan aka-ukalarimiz mana. Zapaska balon yo'qmi akaman? Yo'q, zapaska. Motor 4lik bo'lsa, bo'lgan dokument qiladi-a 1 yillik. Texas motor, tex pasport bo'ladi-da. Nomer ola. Motor. Bakkan bir o'rta oladi, yana nima? 10 tadan ko'p ketsa kerakmi? Otabek. Otabek. Ey aka. Ey, açta unduz tutalım,